Төркүл tuman qoq markazidan шоколад lokatsiyadan zudlik bilan shu obyektimiz sotiladi ine. Bu yon tarafdan kelaverish Lenin ko'chasini. Chiqdingiz, Lenin ko'cha urilasiz. Ina bu ham центральный ko'cha bo'ladi. Yaningiz ham централ Lenin ko'cha bo'ladi. To'g'ri toza prokuratura chiqasiz. Bu yer прямо to'g'ri chiqadidan Oxodnoya, ya'ni F80 trassaga, bu yon tarafimiz Shirin Dunyoga borib uriladi. Yanimizda maktab bo'ladi. Bu yon tarafimiz Ibn Sino mahallasi bo'ladi. Bu yon tarafimiz Yangiobod mahallasi bo'ladi. Sautdik Beruniy mahalla bo'ladi. Chunki bu yerda aholi zich yashaydigan yer bo'ladi. Enini 42 metr bo'ladi. Reshotkadan ichani bo'ladi 58 metr bo'ladi. Zo'r yer, 24,5 sotik bo'ladi. Dokument 100% toza. Kim olaman desam, zo'r yer bo'ladi, xudo xohlasa. Mendan chiroyli обзор bo'ladi, sizlardan chiroyli layk bo'ladi. Oldini площадка si ham katta, yana ko'rib turibsizlar. Yana shu yerimiz sotiladi. Shu devordan orqa paxsadin 42 metr bo'ladi. Bu yerda agar sommo ishlasangiz ham ketadi, chunki yonimizda zekash bor katta. Kanalizatsiyada umuman muammo bo'lmaydi. Aholi yashash punktida aholi zich yashaydi bu yerda, bilasizlar. Nov ishlasangiz, торговый центр solasizmi, самой solasizmi, nov solsangiz ham bu yerda ketadi. Savdo ham bo'ladi, hamma narsa bo'ladi. Bu yon tarafimizda katta zekash bo'ladi. Kanalizatsiyada umuman muammo bo'lmaydi. Hozir ichida hamma narsasi bilan. Uni degani oranda gazon qurilgan, oldini площадка si katta. Shuni chiqdingiz, уже bir 20-30 metrdan keyin Lenin ko'chasi, главный ko'chasi. Bu yerda движение umuman to'xtamaydigan yeri bo'ladi. Xudo xohlasa, kim olaman desam, inshaalloh zo'r imoratlarni solsin, pulni tenda qolib ketaverasiz bo'lgani. Hozir yuqorida bir do'kon bo'ladi. Xohlasangiz bu qoldirasiz, xohlasangiz buzib tashlaysiz. Oldin katta площадка ketasiz. Do'koni ham do'kon bo'ladi. Listsanti ham do'kon, yuqori ham do'kon, past ham do'kon. Hozir arendatorlar yuqorida ham arenda o'tiribdi, pastda ham arenda o'tiribdi. Ishlataman degan odam bo'ladigan bo'lsa, просто egasida obyekt ko'p, hammani ishlatmaga narsa vaqti yo'q. Shuning uchun bo'lib, bo'lib, bo'lib hammasini sotajak, xudo xohlasa. Kim olaman desam, zo'r yer, zo'r lokatsiyada joylashgan. Sizlarga qarabda maktab, главный ko'cha, yaningizda ham главный ko'cha bo'ladi. Agar ichandan sammo ishlataman desangiz ham, bu yerlarda yaqin atrofda sammo yo'q, sammo ham ketadi. Bolalar maydonchasi etsangiz ham, bolalar o'yingoh etsangiz ham, vam ketadi bu yerda. Любой narsa solsangiz ham tortaveradi u narsa, pulni tenda qolib ketaverasiz, xudo xohlasa. Ya'ni bola o'yingohni navbat solsa bo'ladi bu yerda. Masalan, karus parus ishlatmang. Bu yerda sendvich panel. Nima sendvich panel deb aytaman. Xo'sh. Buni shu 4 fasl bir xil temperaturada turadi. Yozda salqin, qishda esa issiq bo'ladi. Shuni hisobidan og'a bolalarimiz kasal bo'lmasligi uchun, quyosh urmasligi uchun, shamollamasligi uchun sendvich paneldan diklab turib, ichini og'a juda ham katta o'yingoh etsalar, ajoyib foydalanib biladilar. Mashalloh. Rahmat ideya uchun, xudo xohlasa, idealarina bor. Kim ishlataman desam, aytdim-ku, sammoy qurasizmi? Sammoy qursangiz, bu yoqdan 5 metr, aytdim-ku, bunday narsani 42 metr bo'ladi. Bu yoqdan 5 metr, bu yoqdan 5 metr olsangiz, o'rta katta площадка 32 metr qoladi. Bu yon tarafimizdan katta, orqa tarafimiz katta zekash bo'ladi. Shu durishi bilan qoladi yana shu. Xohlasangiz yana bu yerni endi teni buzib tashlab, bu yerni o'zi suyak mahkam, buni mahkam etib qurilgan. Xohlasangiz buzib tashlab katta площадка etib ishlatasiz, xohlasangiz shuni qoldirasiz. Chunki yuqoridan arenda bor, nov ishlataman desangiz ham bu yerda ketadi. Xo'p, aytganimdek, bu devordan bu nega забор adin 42 metr keladi ana shunday. 24 sotikdan sal ziyodroq bo'ladi. Dokumenti 100% toza. Kim olib ishlataman desam, xudo xohlasa, nov ishlatsangiz ham ketadi. To'rtko'l tuman markazi, zo'r lokatsiya, шикарный yerda bo'ladi, xudo xohlasa. Xo'p, bahasi necha so'm, buni o'lmasdan obuna uchun bahasini ham xudo xohlasa chiroyli kelishtirib beramiz. Sotikdan ahamiyat beramiz. 24 sotikdan ziyod bo'ladi. To'rtko'l tuman markazida bo'ladi, центр ida bo'ladi. Chiqdingiz Lenin ko'cha, endi ham главный ko'cha Oxonnoya bo'ladi. Bu ham katta asfalt, движение umuman to'xtamaydi bu yerda, chunki aholi yashash punkti bo'ladi. O'zi Yangiobod mahallasida joylashgan, yo'l narog'i Ibn Sino mahallasi, saraki Beruniy mahallasi. Chunki aholi полный yashab zich mahalla. No ishlat торговый центр oldi sotdi ishlatsangiz ham hamma narsa ketadi. Xo'p, bahasini necha so'm desanglar, bahasini 190 ming dollar aytamiz, aytilgan baho sotilmaydi, kelishib qaytib beramiz. Kim olaman desa, xudo xohlasa, xohlagan variantingizda bemalol telefon etasiz, pastda nomerlarni qoldiraman, bemalol telefon etib kelishib qaytib beramiz, xudo xohlasa. Xohlasangiz buni bu yerni o'yinga qaytib yana bir gazon ko'rsangiz o'yinga qaytasiz, xohlasangiz sammo aytasiz, xohlasangiz ya'ni bolalar maydonchasi park aytasiz, chiroylatib, nov ishlasangiz ham ketadi. Oldin ham narsa площадка si katta, ichini ham shu площадка katta, kattagina. Yo'qondan bir xato ko'rsatib o'taman. Endi bu yerlar endi ta'mirga kelgan, chunki egasini obyekti ko'p. Bu narsalarni ishlatib bilmaka o'zini masalan vaqt ham yo'q, narsa ham yo'q. Chunki obyekti ko'p buni. Endi yon tarafingizda katta zekash bo'ladi, yana qaptal tarafingizda. Somon ko'rsangiz ham, kanalizatsiya tashlasangiz ham qoni zekashga ketib biladi menimcha. Shunday yo'llari bor masalan. Mana полный дом lar bor, bu yerda aholi yashaydi полный. Hamma yerida. Nov ishlasangiz ham ketadi. To'rtko'l tuman markazida bo'ladi. Xudo xohlasa, kim olaman desam, inshaalloh Lenin ko'chasidan hokimiyat tarafdan kelaverishda, Sarvar shunday aylanganingizda 4-do'kon bo'ladi bu. Inshaalloh. Bemalol bosib berasiz, dokument 100% toza bo'ladi. Kim olsam, xudo xohlasa notariusda sanayversin. Qaytib kelishib beradigan yeri bor. Biza xudo xohlasa kim olaman desam, shu egasini chiroyli yedirib beramiz. Kim ochib nov ochsangiz ham bizni ko'chani boshlig'i bo'ladi, bizning mahalla bo'ladi. Inshaalloh nov ochsangiz ham reklamasi o'zimizdan bo'ladi. Xudo xohlasa, chiroyli reklama etib beramiz sizlarga. Buni yuqorida bir arendatorlar, ichi ham katta buni, pastdan ham ichi ham katta. Yuqorida PlayStation arendator o'tiribdi, pastda bokschilar arendatorlar o'tiribdi, xudo xohlasa. Endi bu ham katta. Ichi ham katta, полный sirti ham katta bo'ladi. Endi ishlataman degan odam buni o'zi solinganini suyaki sog'lom buni, mahkam bo'ladi. Mundaklikda bu yana bir asr buzilmaydi bunday qaraganda. Agar buzib tashlab boshqa obyektdan solaman desangiz, o'zingiz bilasiz. Yo magazin qilib qo'yaman desangiz, undan o'zingiz bilasiz. Shuni choplagandan keyin endi boshqacha bir plan bilan ishlatasiz, xudo xohlasa. Yana площадка si katta oldin yana. Полный bu yerda движение umuman to'xtamaydi. Ishlataman degan odam inshaalloh pastdan nomerlar bog'laning, kelasiz, ko'rasiz, ma'qul kelsa, xudo xohlasa bosib beraverasiz. Obyekt здание tayyor turibdi, biznes uchun tayyor. Yanazda maktab, bu yerda toza maktab qurildi, детсад, maktab, aholi полный sizni o'sha yerda sizni klientingiz bo'ladi, xudo xohlasa. И reklamasi xudo xohlasa o'zlarimizdan bo'ladi inshaalloh. Leningacha движение to'xtamay solmay ko'rsangiz ham zo'r bo'ladi. Ya'ni bola maydonchasi, park qursangiz ham zo'r bo'ladi. Nima qursangiz ham yetadi xudo xohlasa. Endi ya'ni plani o'zlaringizda inshaalloh. Sog' bo'lsa, videomizga like bosib, biznes ishimanda yosh tadbirkorlar tashlab qo'yasizlar inshaalloh.